Musulmon odamga harom yoqmaydi. Biroda 5 so'm pul o'tib ketdi, biroda haqini yeb qo'ydi, birdan albatta teshib chiqadi tezda. Zo'r bu. Sirazi teshib chiqdimi? Zo'r bu. Chunki kecha xato ishni qo'ydingiz, bugun pachag'i chiqdi. Endi qilmaysiz uni. Ammo haromni kasb qilib, haromni puydamasdan yeydiganlarda yillab bir joydan teshib chiqmayotganligi yaxshilik alomati emas. Buni istidroj deyiladi. Ko'tarib yerga chopish deyiladi. Ana haromda ta'sirini ko'ring birodarlar. Otamiz Odam alayhisalomning jannatdan chiqib ketishiga sabab bo'ldi. Keyin mana shu qoida joriy bo'ldi. Har qanday pokiza narsa halol. Qaranglarda shariatimizda nima man qilib harom qilingan bo'lsa, albatta habis iflos narsa bo'ladi. Cho'chqami o'zining axlatini yeydi. Cho'chqami boshqa hayvonlar axlatini yeydi. Turq tarovatini ko'ring. Uni turqiga qarab turib harom qildimi Alloh taolo? Yo'q, undan xunuk